bir tomonlama qovog'ini yaxshi ko'tara olmasligi, yuz nervitini qanday qilib aniq tashxislash mumkin? Keltirib chiqaruvchi omillar. Yuz nervitida nimalar qilish mumkin emas? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi mavzumiz yuz nerviti. Yuz nevriti bu nima? Qanday kasallik? Yuz nevriti bosh miyamizdan chiquvchi 7-juft nervni zararlanishiga yuz nevriti deb ataymiz. Yuz nevritini keltirib chiqaruvchi omillar. Qanday qilib yuz nevriti kelib chiqishi mumkin? Birinchisi, eng ko'p uchraydigani bu infeksion omillar. Gripp, gerpes viruslari, tish kasalliklari, quloq va tomoq kasalliklari sabab bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, sovuq ta'sirda, ya'ni yuzning sovuqda ochiq qolishi yoki konditsioner tagida uzoq vaqt uxlab qolish holatlari. Uchinchisi, bu boshdagi travmalar, yuzdagi jarohatlar yuz nervini shikastlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Yuz nervitini qayerdan bilish mumkin? Bemor qanday shikoyat qiladi? Sizlarga osongina tushuntirib beraman. Bemorlarning birinchi shikoyati bu qovog'ini yaxshi ko'tara olmasligi, bir tomonlama qovog'ini yaxshi ko'tara olmasligi, ko'zini yaxshi yuma olmasligi, ko'zda yoshlanishning paydo bo'lishi, og'izda yaxshi havo to'plolmasligi, gapirishda qiyinchilikning bo'lishi hamda ta'm bilishning buzilishi. Bu birlamchi belgilar hisoblanadi. Bemorlarning ko'pchiligi yuqoridagi shikoyatlar bilan birinchi-ikkinchi sutkalarda albatta zudlik bilan nevropatologga murojaat qilishadi. Esingizda qolsin, agar shunday belgilar bo'lsa, zudlik bilan shifokorga murojaat qilish kerak. Bu kasallikda vaqtdan oldin davolanish kasallikni tezroq tuzalishiga olib keladi. Yuz nervitini aniq tashxislash uchun bizga birinchi o'rinda kerak bo'ladigan narsa bu MRT yoki MSKT tekshiruvi. Ikkinchisi bu yuz mushaklarini elektroneyromiyografiya tekshirish usuli. Qo'shimcha tekshiruvlarimiz umumiy qon tahlili, qonning biokimik tahlili. Biz bemorga obyektiv ko'ruv, yuqoridagi tekshiruvlar asosida 100% tashxis qo'yishimiz mumkin. Bemorimizga yuz nerviti tashxisi qo'yildi. Qanday davolashimiz kerak? Endi shu to'g'risida gaplashamiz. Bemor qayerda va qaysi mutaxassis orqali davolanishi kerak? Yuz nerviti bu nevrologik kasallik bo'lib, nevrologiya bo'limida davolanishi zarur. Bunday holatlarda bemorlarimiz shifokorlarga murojaat qilmasdan o'z boshimchalik bilan uy sharoitida davolanib ko'rishadi. Keyinchalik bemorlarimizda yuzda asimetriya paydo bo'ladi. Yuz nervitini to'liq qanday holda davolash mumkin? Quyidagi holatlarda yuz nervitini to'liq holatda davolaymiz. Birinchisi bu dori-darmonlar yordamida. Yallig'lanishga qarshi dori vositalari, og'riq bo'lsa og'riq qoldiruvchi dori vositalari, vitamin B kompleksi, antivirusli preparatlar. Ikkinchisi bu fizioterapevtik muolajalar, yuz massaji va gimnastikasi. Yuz nervitini ayrim bemorlarimiz to'g'ri davolanmasligi natijasida keyinchalik bemorlarda uzoq yillik qoldiq belgilar saqlanib qolishi mumkin. Yuz nervitida nimalar qilish mumkin emas? Yuz nervitida o'z boshimchalik bilan dorilar ichish yoki mahalliy sohani sovutish yoki qizdirish mumkin emas. Ko'pchilikni qiziqtiradigan holat yuz nerviti qancha muddat ichida to'liq yuz nerviti yengil holatlarda 1-2 haftada to'liq tuzalishi mumkin. O'rtacha holatlarda 1 oy davomida, og'ir holatlarda bir necha oy cho'zilishi ham mumkin. Yuz nervitida fizioterapevtik muolajalarni birinchi 3-4 kun davomida buyurish mumkin emas. Agar siz yuz nerviti bilan to'g'ri davolansangiz, sizda hech qanday asorat qolmasligi mumkin. Agar sizda yoki yaqinlaringizda yuz nerviti kuzatilsa yoki ilgari yuz nervit bilan kasallangan bo'lsa-yu, qoldiq belgilari qolgan bo'lsa, bizga murojaat qiling, savollaringizga to'liq javob berishimiz mumkin.